Yillardan boshlab xitoyliklardan kelib chiqqan koreyslar Seuldagi Garibon tumaniga joylashdi. Biz ham ilgari DNAni qandaydir kukundan qilinadi deb hisoblar edik. Lekin yanglishgan ekanmiz. Mana bu bog'lar bepoyon bog'lar. Bu esa haqiqiy olmalar. Xushbo'yligini aytmaysizmi? Bu esa zavod. Buncha olmani umringizda ko'rganmisiz? Zamonaviy. Mana men sevgan olma sharbati. DNAda hammasi haqiqiy. Bog'lar ham, zavod ham, sharbat ham. Biz tekshirib ko'rdik. Bu rost ekan. Salom, Vlad. Men sochlarimni shikastlantirib qo'ydim. Ularni qutqarish kerak. Yangi Fruxis. So'z tiklanish amalaki moyi bilan 1. Shampun sochlarni mustahkamlaydi. 2. Zardob soch uchlarini yopadi. Yillik shikastlanishlarni ketkazadi. 3 qo'llanishda. Yangi Fruxis so'z tiklanish, super mevalar, super sochlar. Super Sen. Garnier. Uzun sochlar sening orzuingmi? Soch uchlarini qirqma. Yangilik Elsef orzu uzunligi. Mix o'simlik keratini va kanakunjut moyi. Butun uzunlik bo'yicha tiklaydi va gullagan soch uchlarini yopadi. So'nggi 3 santimetrni saqlab qol. Elsefdan orzu uzunligi. So'nggi 3 santimetrni saqlab qol. Siz bunga munosibsiz. Nestle Decoration. Mayinlikning o'zgacha timsoli. Yangi KitKat Senses. Dark Orange Taste. Biz ham ilgari DNAni qandaydir kukundan qilinadi deb hisoblar edik. Lekin yanglishgan ekanmiz. Mana bu bog'lar bepoyon bog'lar. Bu esa haqiqiy olmalar. Xushbo'yligini aytmaysizmi? Bu esa zavod. Buncha olmani umringizda ko'rganmisiz? Zamonaviy. Mana men sevgan olma sharbati. DNAda hammasi haqiqiy. Bog'lar ham, zavod ham, sharbat ham. Biz tekshirib ko'rdik. Bu rost ekan. Azizam, qarachi, biz hech narsani unutmadikmi? Unutdik qahva ichishni. Saralanggan arabika qahvadonlarini maxsus oltin tusli qovurilishi Nescafe Gold qahvasiga boy ta'm va xushbo'y is taqdim etadi. Unda kel, ertagacha qolaylik. Nescafe Gold eng qadrli onlar uchun. Sutli latte. Тамобой капучино. Sutli. Тамобой. Sutli dedim. Тамобой. Nescafe Latte va Cappuccino turlicha bo'lish zavq bag'ishlaydi. Nega bolajonlarga Nestagen 3 yoqadi? U bilan qorong'im zo'r ishlaydi. Yoqimli sut notalari va yangi dizayn. Nima uchun onalar Nestagen 3 ni tanlaydilar? Noyob tarkibi uchun. Yuksak sifati va hamyonbop narxi uchun. Biz siz qadrlagan hamma narsani saqlab qolgan holda yanada yaxshilandik. Nestagen 3 yangi sifat dizayni. 2004-yilda 30 nafar kallakesarni hibsga oldi.